Bismillah, assalomu alaykum, o'rtoqlar. Yana ko'rishib turamizdan xursandman. Xudo xohlasa, bu ikkinchi videomiz men hisobimdan. Ingushchalar tug'ib yuribdi, bu yerda bramalar yuradi. Ingushchalar bu yerda tuxum qo'yib yurgani. Açık qo'yibman, o'zi yo'l topib o'tib tug'ib yuribdilar. Farqi yo'q. Mana tug'ib yotsalar bo'ldi, xudo xohlasa. Ingushchalarimiz ko'rib turalaringizning shunday narsalarimiz bor ayni hozircha. Bramalar endi aralashib yuribdi. Sababi bu yerda kana bor. Ingushchalar tarafda yursalar, uncha kana geshdan bezovta etmaydi. Sababi ingushchani ko'zi ko'radi geshdan ham. Shu yana devorda ko'ringan, yerda ko'ringan kanalarni yeydi-da. Yeydi. Ingushka degan narsa bunday bir yotmaydi-da. Yotadi. Uxlaydi ham, lekin tovuqdek emas. Shu ya'ni kun botgandan u dong atincha bir joyda yotmaydi. Ingushchalarimizni holati manimcha yomon emas. Tuxumlar ko'pisi. Yana bu qo'rq ingushcha bu. Tuxum bosib yotgan ingushchamiz yeb ichib yuribdi. Shu ikki erkagi bor. Keyin yana bir narsani aytmoqchiman. O'rtoqlar, 7-8 ingushga bir ingushcha bemalol qo'shsa bo'ladi. Agar yaxshisi, sifatlisidan bir ingushcha bo'lsa, 7-8 odamni. Yine bu yerda hozir 19 tuxum bor. Tuxumlar issiq, yani o'rab bosirib chiqib ketgan tuxumlar. 19 tuxum hammasida juja bor. Hammasi rivojlangan. Bu yerda ham bor. Yana bu yerda 20 tuxum. Bu yerda yotgan ingushchamiz kattaroq ingushcha, ingushcha. Bu yerda 20 tuxum bor. Tuxumlar issiq, ko'rib turibsizlar. 20 tuxum hammasi ishlab turibdi. Hammasini urug'langan-da. Erkak ingushchalarimiz zo'r ish. Xudo xohlasa, eson omon ochib chiqsa, ularni videolarni qo'yib boramiz. Endi asosiy tuxum ishlashi, ochib chiqishi endi yana Alloh taolodan, bu barakamizga qarab, Alloh taoloni berganiga qarab ochib chiqishi ko'ramiz endi, lekin xo'rozlarimiz ishlaganmi, 100% ishlab, bemalol hammasini ishlagan. Endi ingushchalarimiz 15-16 dona urg'ochi ingushchamiz bo'lsa, hammasini ishlagan. Shunday holatda. Ingushchalar yomon emas, kattaligi, boshqasi, gavdasi, erkaklar. Tovuqlarimiz ham tuxumda bir brama tovuqimiz qo'rq oldi, bosirib berdik. Yotib qoldi qo'rq olib. Bir dona tovuqimiz bor edi. Uchadi shu, birisi qo'rq olib yotib qoldi-da. Mana bu yerda holat, bu yerda ahvol. Keyin aytganimdek, bu ingushchalarni уже почти hammasi qo'rq olib yotib qoladi. Lekin men nishatdim, men u induqlarimga tuxum topmadim. Tuxum yetishmay qoldi. Tuxum yetishmay qolgandan keyin men u tuxumlarni oldimdan induqlarga bosib berdim, ingushchalarni tuxumlarini. To'g'ri, ingushcha tuxumlari ham ishlab turibdi, induqlarni tayindan beri yaxshi ishlayotgan, ishlab turibdi. Shu ishlab turgan holatda endi xudo xohlasa ular er chiqadi, bir haftalar ingushchalarimiz chiqib boshlashi kerak. Ertaroq bosirib berdim ularni. Ko'ramiz. Nechik chiqadi, yaxshi foiz berami, yo'qmi, ularni endi ko'ramiz xudo xohlasa. Lekin ishlab turibdi tuxumlar ham. 6 induqmi shundayni bosirdim. 15, 16 tuxum, 18 tuxum millatkalari bor ingushcha tuxumlari bilan. Shuni hisobini men ingushchalarning tuxumini olganim uchun bu ko'pisi yotmadi bularning. Ko'pisi yotmadi. Lekin shu to'xtatdilar, yana tug'ib boshladilar. Shunday yana boshqatdan tug'ib boshlaganlari bor. Bu tuxumga kerak ingushcha. Bir hafta deyin to'xtatib olib, yana tuxumga ketadi. Sho'ri yaxshi ekan bu narsani. Xudo xohlasa yana tug'ib baribir hali kech emas. O men avgustda chiqarganlarim mana o'tgan yil juja chiqardim. Avgustda chiqqan ingushchalarim o'zlari iyunida juja chiqardi. Endi kecha qoldi, baribir chiqardi. Yaxshi kala bo'ldi. Hech bo'lmasa bir go'sht oladi. So'yib yeyish uchun kechki chiqqanlar hamma. Yerdek baqsangizlar yaxshi. Bu ingushcha degan narsa baribir yaxshi kala bo'lar ekan. Sovuq ham baribir yaxshi chidaydi bu narsalar. Shu holatda yana baqsangizlar bemalol bo'ladi. Yer geshtamang. Aytganimdek, u avgustda chiqqan, keraksa sentyabrda chiqqanlarni ham ko'rdik. Ular ham yaxshi kala bo'lib turibdi. Xullas, shunday gaplar. Shu hozir biz ham boqib turgan shu ingushchalarimiz hozir bu yerda 16 urg'ochi bor, ikkidan xo'rozi bor, ikkisi ko'k uryapti. 14si yuribdi-da. 14 dona urg'ochi ingushchamiz yuribdi. Bularni tuxumlari ham bosirilgan, bu ham tug'ib yuradi. Keyin shu tug'may qolib, yana tug'ib boshladimi, xullas bilmayman. Erta tug'adi azon bilan. U 6ta chiqsam ham уже tuxum ko'paygan bo'ladi. 5:30da chiqsam yotgan bo'ladilar. 5:30da chiqsam shu tuxumda tug'maga yotgan bo'ladilar. Bizada shunday gaplar, o'rtoqlar, qo'llab-quvvatlab, like bosishga. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hammaga rahmat.